Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Mana bugun 9-yanvar haftaning seshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'idan Mirzohidjon, mana shu dehqon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dehqon ukamizni xonadoniga keldik. Tinchmisiz? Rahmat aka. 2 dona sotiladigan buqachamiz bor, shulardan narxini yoritib beramiz. Layikni bosib qo'yamiz. Lekin buqachalar qayerdan kelgan? Gorni Altaydan kelgan ekan. Gorni Altaydan olib kelgan odamlardan olgansizlarmi? Olib kelgan odamdan olganmiz o'zimiz. Boqib endi zarurat-a. Sabab nima endi? Sabab qurilish boshlab qo'yganmiz uyga, uchastkaga. Mana shuni hozir qishda materiallar orzaligida sal zakot o'tkazaylik. Shirin tashish uchun. Bo'ldi. Yaxshilikka xudo xohlasa. Yaxshilikka sotilyapti ekan. Layikni bosib qo'yamiz, videolarni boshladik. Ular yosh qanaqa ekan? Yosh aka mana bizga 6 oylik, 7 oylik bergan. Aha. Qolganimizga 1.5 oy, 2 oy bo'ldi. Noyabrda o'rtalarda olinganda. Lekin sifati zo'r ekan-a bu qochani. Hamma yo'q, yaxshi joyda. Metrimizni olib bitta o'lchab qo'ying. Mana. Bu sog'liqlari xudo xolasi yeb ichishlari joyidami? Hamma yo'q joyida aka. Yeb ichishlari yo'q. Uzoqdan o'lchasangiz ham bo'laveradi chunki. Mana aka, shuni ko'rsatib o'ring, yaxshi. Biri 10 da sal pastroqda ekan-da, bo'ldi. 1.10 yoki jincha anjanchasiga yetganda pastroqda. Bunisi Angus, bunisi Rossiyskiy Simmental. Rossiyskiy shunaqada endi? Ha, shunaqa. Bu Angus necha oylik endi? Bu Angus to'shni bu oyni bilmaymiz, mo'jalda o'sha 5-6 oylik atrofida bor. Meni quloq yerkasiga boshqasi yozmagan ekan, tug'ilgan sanalarini. Bizga berganda o'sha 4 oylik Yog'ilasi yedishsi joyida. Yedishsi hamma yo'q. Dastlabki qanday bo'lyapti? Dastlabkilar aka vodiy bo'lib kelishgan holatda qilib beramiz. O'rtadami yoki kelishib? Kelishilgan holatda. Endi biz misol deyapmiz. Ha, pulidan. Ha. Zo'r bo'lsa, tashab berasiz. Ha, yomasam. Qani? Endi bularni killalarni aytib o'tib ketingdi, kichkina buqalar to'g'risi killaga tushmaydi akalar. Shuning uchun killasini endi bilganlar bo'lsa yozib qo'yaveramiz. Nech pulni aytamiz? Menga qarang. Qortishmaydigan qilib, bo'ladigan qilib, ha? Sotiladigan qilib aytavering. Aka, bularni maqsad sotish. Aha. Angusga 10 million so'raymiz aka. 10 million. 10 million. Aha. Zo'r. 10 million. 10 million. Simmentalga 12 million berishadi. 12 million. Rossiyasi bor, hozir bo'yida boshqasida. Ha, 12 million. Lekin simmental salkam katta buqani surib ketdi. Ha. Yem yeb turdimi yoki yemayman? Hozir shu to'lka silos. Silosda. To'lka silosda. Demak, silosga yaxshigina urgangan. Silosda ayma yuradi. Lekin ancha inli buqa ekan. Silosga samonda aralashtirib berilyapti. Ha. Dastlabki o'rtada hal qilinadi. Yedish sog'liqlariga garantiya. Eng asosiysi bozordan olganingiz yo'q, uyingizdan. Mana uydan uyga ketadi. Xudo xolasa mollarga garantiyasi bor. Yashinga qarshi vermak, vitamin, hamma emlamalari qilib qo'yilgan. Xotirjam, shunday borib boqilsa bo'ldi. Ish qolmayapti-da. Ish qolmadi. Shunday faqat boqish kerak xolos buni. Siz qiziqishga boqqan ekansiz-da. Biz aytibman, ularni asl sotishga. Yevermak, ichki tashqi farazlarga qarshi gol qilingan, yashurga gol qilingan boqsa bo'ldi. Narxlar ham juda qulay bo'ldi albatta. Oladigan odamlarga tezda podlistlar qo'ysangiz xursand bo'lamiz. Endi manzil lokatsiyasini kommentariya qismida silka shuni qo'yib ketamiz. Telegramga o'tasiz, to'g'ri adashmasdan kelaverasiz. Telefon raqamini aytingchi. Telefon raqam 94 lik. Aha. 309. Hop. 01. Aha. 02. Ana shu bittasini yechib ko'rsatib o'ring kattani. Mana shu kattani bir yetilib o'ring. Kattani ikkalasini olib bir joyga bitta odam olib qo'ysa, menga qarang, optimga ham bitta narx aytib qo'yingchi. Aka, jupni olsa ham shu 22 million. 12 10 beraveradi. Xayr bor, xudo xolasa. Xayrini qilib beradi. Ha, yo'lida tushib berasak, kelishtiriladi ekan. Lekin bu qochalar puliga arziydi. Bemalol olsangiz. Ha, ho'p. Arqangga tushib, bo'sh yurganda o'sha. Ha. Zagonda yurgan ekan. Kichkina bu qo'yibas, yugurib ketgani yo'q ana. Hali katta novvos ham emas. Boqiydigan davri kelgani. Bo'ldi, qaytaravering. Hop, jonivar qarang. Sal yugurib turibdi shahar. Ha, u yetishgani uchun. Anaqa qilib turmagan ekanda,
Arkanda durma gene. Görüyorsun işte. Saldat kopşa. Saldat kopşa görüyordu. Bir, iki, üç diye. Oldu, bağla koyayım. En asasisi sağlam, emlemeleri kıyken. Yağıdan təşvist atmasayız bula. Lekin en üstü agarlar aşı noktada bakıştı təfsir yapıp gitmem. Çünkü bu inege bağlasayız. Yeçil götü uğurup. Aşı ne kadar meşakkatı var. Lekin nergesini şakından bağlasayız bulur ayken. Şakı var ayken. Bu yaşırak ayken lekin. Bunu boyu hancı çıkıp oladı? Hangisi boyu mu? He. 1 metre atrafında çıkıp oladı. Pilis minis. Pilis minis. 1 pilis minis. Ha. Bu oldu. Ana, nahlar kuloy bugün bize tez aloqa açıp qoramiz ekranda raqamlarga. Hamma chorvasiga topganiga Allohim barakat bersin. Sog' salomat bo'ling.